mamlakatimizda inson uning hayoti erkinligi sha'ni qadr qimmati va boshqa daxlsiz huquqlari oliy qadriyat hisoblanadi keyingi yillarda prezidentimiz tashabbusi bilan qonun ustuvorligini ta'minlash orqali fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilish xalqimizning odil sudlovga erishish imkoniyatlarini kengaytirish yo'lida qator islohotlar amalga oshirilmoqda joriy yilning 7 fevral kuni davlatimiz rahbarining o'zbekiston respublikasida inson huquqlari sohasidagi milliy ta'lim dasturini tasdiqlash to'g'risidagi qarorini qabul qilinishi ham vatan sifatli ta'limga va inson huquqlariga umuman inson zotiga qanchalik yuksak e'tibor qaratilayotganligining yana bir amaliy dalilidir davlatimiz <imitimus> rahbari tomonidan bmt ning sessiyasida va qolaversa inson huquqlari bo'yicha deklaratsiya bo'yicha sessiyada aynan shunaqangi tashabbusni ilgari surgan edi umuman o'sha dunyoda inson huquqlarining manfaatlarining birinchi navbatda qo'yish kerakligi alohida ta'kidlab o'tildi aynan mana shu sessiyada belgilangan davlat rahbarining tashabbuslari va fikrlarini inobatga olgan holda va qolaversa o'sha ikki ming yigirmanchi yilda inson huquqlari bo'yicha alohida farmon qabul qilingan edi farmon ijrosini ta'minlash maqsadida aynan o'zbekiston respublikasida o'sha ta'lim sohasidagi alohida bitta dastur qabul qilinyapti mana shu qaror bilan bu qarorni natijasi nima beradi ya'ni asosiy maqsad bevosita birinchi navbatda yoshlarni ta'lim sohasida bo'lgan huquqlarini kafolatlash va tan olish kerak hozirgi kunda dunyoda aynan yoshlar masalasida ta'lim berish sohasida juda ham ilg'or davlatlar bor aynan ular juda ham e'tibor beradiki yoshlarga ta'lim berishga ta'lim bilan birga tarbiya berishga va zamonaviy darsliklar yaratish masalasiga alohida e'tibor beradi va shundan kelib chiqqan holda zamonaviy davlatlar tajribasidan foydalangan holda aynan mana shu ta'lim dasturini ishlab chiqish vazifa qilib qo'yildi yoshlarning inson huquqlariga oid demak qay darajada xabardorligini bu yerda shakllantirish masalasi qo'yildi biz inson huquqlari haftaligini o'tkazish orqali shakllantiramiz mana e'tibor qarating shu bilan birgalikda bu kabi xabardorlikni o'quv dasturlarni shakllantirish orqali o'quv uslubiy qo'llanmalar yaratish orqali shakllantiramiz shu bilan birgalikda aytaylik innovatsion tanlovlar yoki bo'lmasa e, o'qituvchi va talabalar uchun yozgi maktablar qarang bugungi kunda davlatimiz tomonidan bu borada yoshlarga e'tiborning qanday berilayotganligini aynan mana shu prezidentimizni qarorlarida ham biz kuzatishimiz mumkin mazkur qaror bilan inson huquqlari yo'nalishidagi xalqaro shartnomalarni o'zbek tilidagi matnini shakllantirish va ularni o'zbek tiliga o'girish alohida belgilab o'tilgan hamda inson huquqlari to'g'risidagi barcha shartnomalarni shuningdek boshqa hujjatlarni o'zbekistonni uh, kutubxonalarida joriy etilishi ta'minlab borilishi ham alohida belgilab o'tilgan mazkur qaror bilan uh, inson huquqlarida ta'lim yo'nalishi bo'yicha yo'l xaritasi ham belgilandi bunda o'zbekistonda uh, inson huquqlari yo'nalishida uh, o'z faoliyatini amalga oshiruvchi barcha davlat tashkilotlari va organlari keyingi -ki yillarda xalqaro uh, miqyosdagi tadbirlar seminarlar treninglar konferensiyalarni anjumanlarni o'tkazish belgilab o'tildi mazkur qaror bilan yetti dastur ishlab chiqildi dasturning birinchi yo'nalishida yoshlarning ta'limga oid huquqiy bilimlarini yanada oshirish belgilangan birinchi yo'nalish sifatida yoshlarni belgilanganligi ham bejizga emas chunki yoshlar bilsin inson huquqlari sohasida ta'lim sohasida qanaqa vazifalar borligini va bu qanday amalga oshiriladi birinchi navbatda o'sha haftaliklar tashkil etiladi ta'lim haftaliklari tashkil etiladi va yoshlarni o'sha ta'limga bo'lgan huquqlarini kafolatlash maqsadida bilimli yoshlar rag'batlantirib kafolatlanib boriladi va ikkinchi yo'nalish bu bevosita o'sha davlat organlari xodimlarini inson huquqlari yani va qolaversa gender tengligiga oid huquqiy bilimlarni malakasini oshirish vazifasi qo'yildi ya'niki o'sha davlat organi tashkilotlarining rahbar xodimlari birinchi navbatda inson huquqlari va qolaversa gender tengligi masalasi borasida doimiy ravishda bilimini ko'nikmalarini oshirib boradi va qolaversa o'sha xodimlarni malaka oshirish kurslari tashkil etilgan vaqtda birinchi navbatda e'tibor beriladigan narsa aynan inson huquqlari va ta'lim yo'nalishiga bo'ladi shu <laughs> bilan birgalikda Uh, davlat organlari xodimlariga ham aytaylik bularning uh, davlat organlari xodimlarining inson huquqlari sohasidagi bu boradagi uh, bu borada malakasini oshirish tayyorlash masalalari rahbarlarning malakasini oshirish qayta tayyorlash masalalari aynan inson huquqlari bilan cheklanib qolmasdan shu bilan birgalikda gender tengligi munosabatlari borasidagi ham bilim va ko'nikmalarini oshirish shakllantirish masalalarida demak o'quv kurslari tashkil etish masalalari qayd qilindi huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan demak inson huquqlari va shu bilan birgalikda aytaylik qiynoqlarga qarshi kurashish masalasi bo'yicha ham demak o'quv kurslarini shakllantirish masalasi demak kun tartibida asosiy yo'nalish sifatida belgilandi aytish kerakki mazkur dasturda inson huquqlari sohasida pedagog kadrlarni tayyorlash bilan bog'liq chora tadbirlar ham o'z ifodasini topgan bu inson huquqlari sohasida pedagog kadrlarni tayyorlash va ularni oliy ta'limdan keyingi faoliyatini mustahkamlash maqsadida belgilangan yo'nalish va bu yo'nalishda endilikda huquqshunos pedagogika yo'nalishi tashkil etgan holda ya'ni ta'lim muassasalarida huquqshunos pedagogka yo'nalishini tashkil etgan holda va qolaversa xalqaro huquq doirasida inson huquqlari magistratura magistratura ta'lim yo'nalishini kengaytirish vazifasi qo'yildi ya'niki bu nima beradi ya'ni o'sha pedagog xodimlar aynan huquq yo'nalishi bo'yicha tayyorlanadi ya'ni pedagog huquqni ham bilishi kerak erta yoshlarga ta'lim beradi ular chunki ta'lim berayotgan vaqtda ko'pchilik masalan pedagoglar to'g'ri o'zini sohasini mutaxassisi bo'lishi mumkin ya'ni ta'lim berish jarayonlari ta'lim berish tartiblari usullari haqida xabar bo'lishi mumkin lekin aynan huquq sohasida oqsoqliklar bor va shu uchun ham aynan huquqshunos pedagog ta'lim yo'nalishlarining ochilishi bu bevosita pedagogika sohasi bilan birga huquqni birga olib boradi va shubhasiz qo'yilgan vazifalar jamiyatda inson huquqlari madaniyatini shakllantirish yoshlarda inson huquqlarini hurmat qilish tenglik ruhida tarbiyalash hamda inson huquqlari sohada huquqiy savodxonlikni oshirish inklyuziv tenglik asosidagi jamiyat yaratishga asoslangan bilimlar va ta'lim berishga qaratilgandir deb hisoblasak bo'ladi milliy ta'lim dasturi doirasida belgilangan vazifalar va kompleks chora tadbirlarning amalga oshirilishi natijasida ko'p sonli xalqimizning ayniqsa yoshlarning inson huquqlari sohasidagi huquqiy savodxonligini oshirishga xizmat qiladi unga oid axborot tarqatish ta'lim berish faoliyati yanada takomillashtiriladi provard natijada jamiyatda inson huquqlari madaniyati yanada yuksaladi bilamizki boshqa sohalarda bo'lgani singari inson huquqlari sohasida ham ommaviy axborot vositalari va xalqaro hamkorlik masalalari juda muhim hisoblanadi shuning uchun mazkur milliy ta'lim dasturining zamonaviy texnologiyalar ommaviy axborot vositalaridan foydalangan holda inson huquqlari sohasi bo'yicha ta'lim va tarbiya tizimini samaradorligini oshirish yo'nalishida bir nechta muhim vazifalar belgilab berilgan xususan sohada ta'lim va tarbiyani mustahkamlash maqsadida video va audio roliklar tayyorlash radio va dasturlar ko'rsatuvlar tashkil etish hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun jurnalistlar uchun inson huquqlari bo'yicha maxsus o'quv kurslarini tashkil etish shuningdek mazkur sohada ta'lim olish bo'yicha elektron platformani yaratish kabi vazifalar shular jumlasidan bundan tashqari mazkur dasturning yettinchi yo'nalishida inson huquqlari sohasida xalqaro hamkorlik masalalariga bag'ishlangan bo'lib ushbu yo'nalishda bmtning inson huquqlari bo'yicha oliy komissari boshqarmasi yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti yevropa kengashi va boshqa xalqaro tashkilotlar bilan mazkur sohada hamkorlikni rivojlantirish hamda ushbu yo'nalishda xalqaro anjumanlar konferensiyalar tashkil etish shuningdek boshqa xorijiy oliy ta'lim va ilmiy tashkilotlar bilan o'zaro hamkorlikni rivojlantirish kabi vazifalar belgilab berilgan shuningdek mazkur qarorda joriy yilning fevral oyida mamlakatimizda inson huquqlari haftaligini o'tkazish belgilangan shunga asosan ayni kunlarda respublikamiz bo'ylab haftalik doirasidagi tadbirlar bo'lib o'tmoqda haftalik davomida aholini huquqiy savodxonligini oshirish fuqarolarga tegishli huquq va erkinliklari to'g'risidagi axborotlarni berish hamda ularni mana shu bilim va ko'nikmalarini samaradorligini yanada oshirishga qaratilgan turli xil tadbirlar hamda bu yerda bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerakku asosiy tadbirlar bular zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalangan holda ommaviy axborot vositalaridan foydalangan holda hamda badiiy asarlardan foydalangan holda o'tkazilish ko'zda tutilgan chunki inson huquqlari bo'yicha ta'lim barcha inson huquq va erkinliklarining boshlang'ich nuqtasidir biz aholini huquqiy savodxonligini davlat organlari xodimlarini inson huquqlari sohasidagi bilimlari huquqni qo'llash sohasidagi amaliy ko'nikmalarini oshirsak inson huquq erkinliklarini davlat idoralari tomonidan kafolatlash ta'minlash sohasida katta bir qadam qo'ygan bo'lamiz hamda inson huquqlari bo'yicha ta'lim mamlakatni fuqarolarni mana shu iqtisodiy qiyinchilikdan olib chiqish uchun asosiy e, yo'llardan biri deb hisoblasak bo'ladi bundan tashqari sohlar haftaligi doirasida aholini sohasida savodxonlikni oshirishga bag'ishlangan turli xil seminar treninglar tashkil qilinmoqda joylarda hozirgi kunda ayniqsa onlayn kurslar viloyatlar o'rtasida joriy qilinmoqda markazimiz o'qituvchilari professor o'qituvchilar tomonidan o'tib berilmoqda bu haftalik jarayonlarda <laughs> <laughs> asosiy e'tibor aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlari hamda boshqa tadbirkorlik sohasi faoliyat olib oli, borayotgan yurtimiz vakillariga ham inson huquqlari bo'yicha turli xil darslar joriy qilingan inson huquqlari haftaligi doirasidagi anjumanlarda mamlakatimizda qonun ustuvorligini ta'minlash orqali fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilish xalqimizning odil sudlovga erishish imkoniyatlarini kengaytirish yo'lida olib borilayotgan say harakatlar alohida e'tirof etilmoqda haftalik doirasidagi tadbirlarda adliya vazirligi huzuridagi yuristlar malakasini oshirish markazi mutaxassislari ham faol ishtirok etishmoqda yuristlar marakasini oshish markazida ham turli xil o'quv seminarlari kurslar tashkil qilingan aynan yaqinda bo'lib o'tgan inson huquqlari milliy markazi tomonidan respublika konkursi o'tkazildi inson huquqlari bo'yicha aynan mana shu e, konkursda biz yuristlar marakasini oshish markazi nomidan ishtirok etdim bu tanlovda asosiy maqsad aholiga inson huquqlari bo'yicha tushuntirishlar berish aholi sohalari bo'yicha savodxonligni oshirishga bag'ishlangan men ham o'zimni ishlab chiqqan dasturim orqali ishtirok etdim va eng yaxshi inson huquqlari bo'yicha o'quv kursi nominatsiyasi bo'yicha respublikada birinchi o'rinda oldim va bu dasturni hozirgi kunda markazimizda joriy qilish e, yo'lga qo'yilgan <laughs> bu haftalikning tashkil etilishi birinchi navbatda o'sha yoshlarni ta'limga bo'lgan huquqlarini kafolatlaydi va qolaversa pedagog kadrlarni o'sha uh, huquq sohasi bo'yicha bilimlarini yanada yana oshirishga xizmat qiladi va qolaversa davlat organi va tashkilotlarida uh, rahbar xodimlarning ham uh, bevosita malaka oshirishda yoki qayta tayyorlash jarayonida huquqqa bo'lgan bilimlarini gender tengligiga bo'lgan huquqlarini yanada oshirishga xizmat qiladi xulosa qilib aytganda bugungi kunda ayrim yoshlarimiz o'zlarining huquq va erkinliklarini bilmaganliklari sababli hayotda o'z yo'lini topish mukammal bilim va maqbul kasb hunar egasi bo'lish yo'lida muayyan qiyinchiliklarga duch kelayotganliklari sir emas shu nuqtai nazardan inson huquqlari sohasidagi milliy ta'lim dasturining o'z vaqtida to'liq va samarali amalga oshirilishi barcha yurtdoshlarimiz ayniqsa yoshlarning huquqiy bilimlarini yanada boyitishda alohida o'rin tutadi